Assalamu alaykum. Özünüzü tanıştırın. İsmim Şahzat Rüzmetov. Özüm marketologman. Kasbim bo'yicha marketing bo'yicha 6-7 yillik o'qitdim. Singapur's Management rivojlantirish institutini Toshkentdagi filialini tugatganman. Marketing va biznes menejment kursini. Juda ham ko'p kurslarda o'qiganman. Marketing bo'yicha shu 7 yil oralig'ida biznes esa o'zim 6 yoshimdan beri kirib kelib shug'ullanib kelyapman. Marketingni tanlashimning eng asosiy sabablaridan biri bu birinchidan juda ham yangi sfera O'zbekistonda. Endi hali kirib kelgan sfera. Kechadan kundan kunga rivojlanib borayotgan sferalardan biri. Asosan karyerani o'qitim bo'yicha Amerikada va Toshkentda marketing bo'yicha shug'ullanganman. Vobshe biznes bo'yicha, marketing bo'yicha shug'ullanganman va birinchi marketingga kirib boshlaganimdan keyin ham marketingni o'zi, uning interesting instrumentlari, demak, reklamalarni o'ylab topish, kreativlarni o'ylab topish degan protsessini o'zi juda ham jalb etgan o'zim. Va shu sferada qolishni o'zi shuni majburlagan. Ko'pchilik o'ylaydi, shu marketing bu reklama. Sunga nodis. Yo'q, marketing reklama emas. Reklama bu marketing eng kichik qismlaridan biri. Marketing o'zi dehqoncha tilida aytganda, marketing bu kompaniya va mijoz orasidagi ko'prik. To есть kompaniyani mahsulotini yoki kompaniyani servisini, uslubasini mijozga yetkazib berish instrumentlaridan biri hisoblanadi marketing. Demak, marketing o'zi terminlarda gaplaganimizda nima va qaysi bosqichlardan iborat? Marketing o'z 4 ta bosqichdan iborat. Asosan demak, birinchisi analiz. Demak, mahsulotingizni chiqarjakmisiz, bozorga endi kirib kelayotgan mahsulotmi? Uni demak, bozorini analiz qilish kerak. To есть u mahsulotni qaysi segmentlarda sotish mumkin? To есть qaysi направленияларда sotish mumkin? Kimlarga sotish mumkin? Mo'j biznesmenlarga sotish mumkindir. Mo'jud ma'lumot marketologlarga sotish mumkin. Mo'j studentlarga sotish kerakdir. Kimlarga sotish kerak? Demak, aniqlab olamiz. Kimlara qanaqa podxodda sotishimiz kerak. Demak, ularni ham aniqlab olgandan keyin bu narsani bozor va maqsad auditoriyani analizi bo'ladi. Mayli, qisqacha tushuntirib berdim. Demak, uni aniqlab olganimizdan keyin, analiz qilib olganimizdan keyin biz produktani o'zini o'ylab topishimiz kerak. Demak, produktimizni o'zi, masalan, chashkani oladigan bo'lsak, bir dona faqatgina bir dona shuning tipdagi chashkami yoki buni qora ranglisi ham bormi yoki tiplari ko'pmi? Demak, bu narsani o'zini kreativni o'ylab topishimiz kerak bo'ladi, mahsulotni o'zini. Undan keyin kompaniyani o'zini sistemalashtirishimiz kerak. Sistemalashtirish deganda u sotuv voronkasini tuzib chiqishimiz kerak. Qaysi voronka, to есть qaysi etapda mijozni kelib turgan voronkasi bo'ladi. Demak, birinchi ko'rib turibdi mijoz faqatgina masalan deb oladigan bo'lsak, reklamadan keyin o'ylanib turibdi hali natija, keyin demak, pulini to'lacha ozgina qiynalib turibdi, masalan, rassrochka taklif etishimiz kerak uning vaqtida. Har bir sotuv voronkasini, demak, analiz qilib chiqishimiz kerak. Pokupkagacha. Pokupkadan keyin u mijozni nishab o'zimizda olib qola olamiz. Endi bu narsa o'sha 4-chi bosqich, sistemalashtirishdan keyin bu narsa o'sha zapusk deb aytiladi, ya'ni общий продвижениесi va klientni loyalni qilish. Mana shu narsani o'zi 4-ta bosqichini o'zi marketing deb aytiladi. Demak, xulosa qilib aytganda, marketing bu reklama faqatgina reklamani tashkil topmaydi. Reklama eng oxirgi protsessda. Demak, undan oldin 3 tane bosqichimiz bor. Hali bozor mahsulot darajasiga kirib kelmasidan oldin, demak, bozor tahlilidan уже marketingni nimasi boshlanadi. Jessiyasi boshlanadi. Bunga demak, reklama bu eng oxirgi uchurtdagi instrumentimiz. Kimlar marketolog bo'lishi mumkin? Demak, marketolog bo'lish uchun ko'pchilik o'ylaydi, faqat yaratuvchan odam bo'lishi kerak. Yo'q, yaratuvchanlik marketingga juda ham yaxshi yordam beradi, to'g'ri. Lekin yaratuvchanlikni o'rgansak bo'ladi. Eng asosiysi, demak, strateg va analitik bo'lish kerak marketolog. Ko'pincha, demak, oldinni ko'rib bilish qobiliyati bo'lish kerak va analitik mushlaydigan bo'lish kerak. Bu degani sonlar bilan yaxshi ishlab bilish kerak. Eng asosiysi, mana shu ikkalasi. Yaratuvchanlik keyinchalik o'zi o'rganilaveradi. Vobshe tomondan o'ylab qaradigan bo'lsak, strategik mushlaydigan ham, ya'ni ko'proq keyinni ko'rib bilishni ham i analitikani ham biz o'rganib bilamiz. Bu narsa ham adenni qobiliyat emas, to есть naturalni o'zinda odamda bo'ladigan genetik qobiliyat emas. Bu narsa ham o'rganib olinadigan skill aslında. Demak, marketolog bo'lish uchun agar o'zini yo'qotib yurgan odamlar bo'lsa, masalan, kimligini asli o'zining qobiliyatini nog'a sarflash bilmaydigan odamlar bo'lsa, demak, ularda ozgina bo'lsa ham sonlar bilan ishlash yaxshimi, yo bo'lmasa yaratuvchanlik bormi, в каком уровне? Ya bo'lmasa keyinni ko'rib biladigan yaxshi shaxmatchimi deb qancha tilda aytganda, demak, ular ham marketolog bo'lib biladi. Marketologlar o'zinchalik daromad topadilar. Marketologlar qancha daromad topadi? Marketingni asosan Xorazmda deyman, umumiy O'zbekistonda, vobshe o'zi SNG mamlakatlarida uruvini bir xil hozir yuritdi.
Ну, көпүнчө башлангыч уровень. Демек 500 доллардан 700 долларгача болгон уровень, бул башлангыч уровень деп айтылат. Эң кеми азыркы күндө 500 доллардан башланат маркетологлор. Агар онлайн ишласа, там талаба жооп берип билсе, канагадыр вот маркетинг сферасынын өзүнүн специалисти болсо. Бу факаткина битта направленияда, но. Бу факаткина битта направлен. То есть, мисалан, факаткина маркетолог аналитиктер у адам. Fakat yine stratejik napravlenede işler o adam. Çünkü marketing içindeki bu yönelişlerim adil profesyonel talep kaladı. Yok ki o adam fakat yine kreatif çıktır. Content manager, cüdem kreatif bir adam oluşu gerek mesela. Napravlenesi köp. Demek asosan 500 dolardan başlanat napravlenin. Mesela uca vış uruindeki rukavaditil dolunçlısındaki adamla mesela adigene Toshkent'in özünde 2000 dolardan başla bağlı kıvalı. Bu doları kursda. Haklasa bir sinteliydi, haklasa hamas firada işliydi. Aytib biladi, u odam rukovoditel uchun ideal bo'ladi. Shuni oylik ham o'zini yarasha bo'ladi. Chunki u hamma sferalarni boshqarib bilishga, u marketolog analitikdan, digital marketologdan, to'g'ri onlayn marketing bilan shug'ullanadi odamdan, SMM ideali bo'ladi uchun, ideal unam, demak media idealini, ideali, ularni hammasini jipslashtirib turadigan odam o'zi rukovoditel ideal marketingda bo'ladi. U odam demak hammasini bilishi kerak bo'ladi. Minimal demak rukovoditel ideal marketingki, demak topovoy dolzhnostniki 2000 dollardan boshlanadi. Agar da kompaniyaning o'zining proyektlari ko'p bo'lsa, уже 4000, 5000, даже 10000 dollar olardi marketingdan ishlarim ham bor. Oddiy Toshkentda ishlab yuribdi. Ular ham даже bir joyda o'tirib ishlamaydi. Har oyda komandirovkalar, safarlarda, даже onlayn ham o'tirib ishlab yurganlar bor. Hozir o'zimdan qo'limda 3 tane proyekt bor. Marketing bo'yicha onlayn ishlab o'tiribman, uyda o'tirib ishlayman. Günüme doğru aytaman, 4 saatim ketadi. Fakat yine oturup işleyemem ve ayın akırında aylık bir işleyip kılınlar. Eğer de yolunu bilseyiz, time management'ını bilseyiz, marketing tez örgən bağlanadığın ve tez tatbik kılınadığın sferalardan biri. Üzü marketing biznes için şunçalığım şart mı? Aynıksa Xorazm için. Hop, imna Xorazm'ı aladığım bulsak. Mesela, hazır doğru Xorazm'da bizneslerim var. Biz marketing işlettirdik. Onlarla aytib bilmiz, вообще marketingi yok yerde de. Ular ham biladilar, biznesmenlar o'zining intuitsiyasi juda ham yaxshi ishlaydi. Chunki ular hamma vaqt biznesmenlar o'zlari konkurentlar haqida ma'lumotga ega bo'ladilar. Chunki bozor kichkina juda ham Xorazmda. Juda ham kichik. Aniqsa Urganchda juda ham kichkina bozor. 300 ming dona odam yashaydi, masalan. Lekin Munina Koridon bo'lsak, biza agarda вообще region o'zi kichkina, bozor kichkina marketing kerakmi-ku, biz marketing ham yuridi desak, aytib o'tdim, o'zim 70% bizneslar, bu bor statistika, 70% bizneslarni 3 yilgacha yashaydi ekan Xorazmda. Imminda Xorazm bo'yicha 3 yildan keyin ular o'zi startup kompaniyalar o'zi kasota uchraydilar. 3 yildan ko'pchiliklari biznesni obороti nasina emas, biznesmenni cho'ntagi evazini yashaydi. Demak, marketing ularga nima yordam berishi mumkin? Marketing eminle ulara satu kanallarını köpeytir işte. Dolayısıyla eğer ular fakat gene hos studentlere şu çaşkene satı durgan bulsa, bize bu çaşkene az gene mesela deli kız artıramız, ya ki kar artıramız, ya ki başka çorak şekerle keltiramız da ustazlara satıp başlayalımız. Ya ki bu masam biznes millere satıp başlayalımız, yakşı bir karupkaya koyalımızdan, premium videotamızdan. Ya ki kak padar kesifatında satıp başlayalımız. Demek satu kanallarını köpeytir edeyken marketing. Birinci uçurdu. Keyin u sotuv kanallarini ko'paytirgandan keyin kompaniyaning o'zinda sotuvchilarga nishob sotish kerak u narsani. Shu narsa endi deb aytadi. Yo'q, qaysi voronkada, qaysi etapda nishob sotish kerak. Qaysi etapda skidka bo'lsa, masalan, ko'pchilik biznesmenlar sirozi skidka taklif etadi yoki yo'q, men baribir skidka deb turib oladilar. Xorazmda juda ham ko'pchilik shuning, ayniqsa mebel ishlar juda ham ko'pchilik. Biz Xorazmdagi o'zinda. Demak, u narsa ham ikki podxoddan juda ham xato. Birinchidan, agarda klient juda ham skidka xohlab turgan bo'lsa, unga skidka berib bilish kerak. Lekin qaysi uringda berib bilish, qaysi etapda berib bilish kerak, uni ham bilish kerak. Qaysi etapdan keyin yana bir, masalan, qanaqadir bonus taklif etish kerakdir. Shu bonus beraman, keyin kelganingda qaysi skidka sifatida foydalanish mumkin. U klientni yana privyazit qilib qo'yamiz. To'g'ri, bog'lab qo'yamiz keyingi pokupka. Bu narsalarning hammasini demak marketing o'rgatadi. Shuning uchun ham marketing juda ham obязательно Xorazmni biznesmenlarini. Chunki men aytib turaman-ku, shu biznesmenlar Xorazmdagi biznesmenlar tam marketing o'zini olqin bilmaydi yoki biznesini bilmaydi. Xorazmdagi biznesmenlar, doğrusu men o'ylashimcha, O'zbekistondagi eng adekvatni biznesmenlardan biri. Doğrusu Xorazmdagilar, chunki bozor juda kichkina bo'lishiga qaramasdan zdirjat qilib turadi nasini biznesini. 3 yil ham juda ham katta suruq biz aslida. Lekin marketing agarda unitrit qilinsa biznesini, u uchilmas, balkim
Tam 20 yıl, 30 yıl yaşar. Belki международный бизнес bo'lar. Belki Xorazm o'zi kichik bozor bo'lsa, vis O'zbekistonni через Xorazm boshqarib bilarmiz. Uni biznesi bo'yicha aytishekman. Yoki SNGga eksport qilib bilarmiz. Masalan bir proyektimiz bor edi, Coffee Like degan, Rossiyadagi franchiza proyekti. U proyektni hozir agar adashmasam 270 dan ortiq mestasi bor. SNG mamlakatlari bo'yicha 270 dan ortiq mestani qurish juda ham katta kuch talab qiladi. Uni demak o'zini modeli bor. U franchiza modeli, demak franchiza ochish bilan shug'ullanadi. Ular Rossiyaning o'zinda 30 dan ortiq o'zini shaxsiy byudjetini asoslangan nasibi, kofe shoplari bor. Qolgan joylarda hammasi franchiza modeli qurilgan. Demak bu ham bir sotuv kanali. Yana rivojlantirish. Masalan, bu kompaniya 270 dona do'koni bo'g'onligi bilan ham to'xtab qolmagan. Hozircha masalan shu kompaniyadan so'rasak, 10 yildan keyin kompaniyani nishab ko'rasiz deb so'rasak, shu savolga to'g'ri konkretni javob berib biladilar. Hech qachon razvitiyadan, rivojlanishdan to'xtamaydilar. I shu narsa yana marketing deb ataladi va marketingni o'rni biznesdagi. Va o'ylaymanki, juda ham Xorazmlari kerak, chunki Xorazmda mahsulotlar juda ham ko'p, a biz uni potensialini foydalanib bilmayotibmiz. Marketolog sifatida shuncha yil ishlab keldingiz. Nechun endi dars berasiz? Dars berishimning eng asosiy sabablaridan biri, to'g'risi o'zim o'qituvchi bo'lib ham, asosan o'z o'qituvchi oilasidan chiqqanman. O'qituvchi bo'lib ham 10 yildan ortiq tajribam bor. Bu ingliziy bo'yicha o'qitganman ko'pincha. Hozir ingliziy bo'yicha o'qitmayman. Endi marketing, именно marketing o'zimni soham bo'lganligi uchun, biznesda xudo shukr ko'p yillik tajribam bo'lganligi uchun ham shu tajribani hozir podelitsiyatga harakat qilyapman. O'zimni tam ravesniklarim bo'lsin yoki biznesmenlar bo'lsin yoki boshqalar bo'lsin, ko'proq to'g'risi o'zim xohlayman, shu Toshkentda emas, именно Urganchni o'zini bozorini rivojlantirish ozgina hissam ko'rsalsam, juda ham xursand bo'laman. Shuning uchun iskrinda bozor rivojlantirish uchun ham o'qituvchilik kasbini tanladim hozir marketing bo'yicha. U degani marketolog emasman, marketing bo'yicha aytib o'tdim, 3-4 ta proyektim bor. U to'g'risi o'zim agentstvom bor, onlayn agentstvo, faqat onlayn ishlaydilar. 11 ta sotrudnik bor ichida, kichkina agentstvo. Faqat onlayn xizmat ko'rsatamiz bu yerda. U faoliyatini davom qilaveradi. Marketolog, marketingni o'qitish bo'yicha ham o'qituvchilik ham qilaveraman. Ham eng asosiy narsalardan biri ilm o'zi, ilm har bitta ilmni o'zini zakoti bo'ladi. Demak, har bir mulkni o'zini zakoti bo'ladi va ilmda ham xuddi shunaqa. Ilmdan o'zining zakoti bor va men ham o'zim ustozlarimdan o'rganganman, o'zim tajribam bilan boyitganman buni 6-7 yillik va hozirda shu narsani o'zim boshqalarga ham ulatishim kerak deb hisoblayman. Shuning uchun ham demak, o'qituvchilikni tanladim hozir именно marketing bo'yicha. Marketing kursida o'zi nimalar o'rgatiladi? Demak, bu savolga javob berishdan oldin marketing kursi o'zi kimlarga yo'naltirilgan, shunga javob berib o'taman. Demak, aytib o'tdim, biznesmenlar demak, marketing nimaligini hali aniq tushunib yetmaydi. Demak, biznesmenlarga asosan qaratilgan bu kurs va marketingga endi kirib kelgan odamlari va вообще biznes haqida tushunchasi bo'lgan, masalan, studentlar bo'lishi mumkin yoki bitiruvchilar bo'lishi mumkin. Qaysiki, demak, kasb topib bilmay yurgan, yo'lidan hali aniq yo'lini aniqlashtirmagan studentlar bo'lishi mumkin yoki bitiruvchilar bo'lishi mumkin. Demak, ularga qaratiladi bu kurs. Kursda nimalar o'rgatiladi? Asosan kursning vazifasi marketolog kasbini va marketingni otsenka qilishni o'rganish. Bu eng asosiy maqsadlardan biri kursning. Demak, biznesmen bo'ladimi, student bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, kursimizdan chiqib ketgandan keyin bozor briefingni o'rganadi. Birinchi bu briefing degani kompaniyani ichki holatini analiz qilish. Briefingdan keyin demak bozor tahlilini, konkurentni analizini o'rganamiz. Onlayn bu konkurent analiz ikkiga bo'lib o'rganamiz. Onlayn analiz, demak onlayndagi polni platformalarni va offlayndagi platformalarni o'rganamiz. Va buni постоянно inshab monitoring qilib turishimiz mumkin. Buni ham o'rganamiz. Demak bozor tahlilidan keyin maqsad auditoriyani tahlilini, bozor tahlilini ishdan kirib ketadi. STP analizimiz bor bunda, juda ham katta yordam beradi. Va undan tashqari shu auditoriyangizning motivi va drivlari nimadan iborat? Va uni barierlari nimadan iborat? To есть u auditoriyangizga nova motivatsiya beradi siz narsa sotib olishga. Nisha qaysi podxod bilan sotishingiz mumkin va nova narsa to'xtatib qoladi uni sotib olishasiz. Demak bu savollar ham javob berib o'tib ketamiz. Keyingi narsamiz, demak blokimiz bu kommunikatsiya kanallari.
Demek, uje sistemalaştırdığınız satı var ülkesini örgendiniz, bazı tahlilin kalırız. Keyin, bir de uje nişe prodvigat kılışız mümkün, reklama kılışız mümkün, kana kreatif kılışımız mümkün. Komünikasiya kanalları kanca özü, sizin sferinize kaysı kanalla doğru geledi. Kaysı auditoriyanıza, kaysı segmentinize, kaysı kanallarını koyuşumuz mümkün. Demek, bunların hammasını bu bolukta örgend boğalımızdan keyin, bize strategik müşteniye ötemiz. Uje bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık, on yıllık strategiye çe, demek görüp çıkamız. Hammasini o'zlarimiz har bitta blokni, instrumentni o'zining shablonlarini bilamiz. Obязательно Excel, Word, PDF shablonlarini, u shablonlarni olib, o'zlarining case-larini, agar biznesmenlar bo'lsa, o'zlarining bizneslarini, agarda tam boshqa sferadagi odamlar bo'lsa, o'zlarimiz case beramiz, shu case bo'yicha o'zlari tahlil qilib, praktichniy bir dona case bo'ladi o'zin bizdan chiqib ketguncha. Demek strategik nimani blokumuzni tugallaganimizdan keyin oddiy marketologni atchoti qanaqa ko'rinishga ega bo'lishi mumkin. Demek bu narsa bizada kak bonus sifatida qo'shilib beriladi. Hozir kursimizda ko'pchilik kurslarda atchotni chap qilinish degan narsa yo'q. Shuning uchun ham marketologlar nov ish qiladi o'zi asosan kompaniyada atchotni chiqib bo'lishi kerak, u narsani bilmaydi. Demek atchotdan biz bir qancha shablonlarni beramiz. Bir danamız ve her xil sferalarda şablonlar özgərtib turadı atçotlarını. Şu atçotlar boyunca biznesmenlər, marketologlar o nərsəni görüşü mümkün. Görüb bilib tətbiq ham qılışı mümkün o nərsəni. Ən axırda bu blokumuzdan keyin diplom işi yaxlaşdılar. Yəni diplom işi üçün 1.5-2 həftə vaxt bəriladı və ondan keyin individual konsultasiya olar. Əgər diplom işin muvaffaqiyyətli tugallanğan bolsa. İndividual konsultasiyada gəlib, xohlagan vaxtı özləri vaxt belgilədilər. Şu vaxtları gəlib demek, birma-bir oturup, uje auditoriya bilemez, xolasalar birma-bir oturup, individualni, har bir, masalan, vazinkat qilgan savollarni, yoki problemalarni, yoki biznesindagi problemalarni, javob berib, birga hal qilib, yechim topib, uni yo'la qo'yib berishni aniqlashtirishimiz mumkin. Bitiruvchilarimiz ish bilan ta'minlash, menimcha qiyin bo'lmaydi. O narsani eminda datani o'zi harakat qilish kerak, to есть data ish bilan ta'minlab berish kerak degan majburiyati yo'q. Lekin bozor, O'zbekiston bozori marketologlari juda ham och hozirning o'zida. Masalan, to'g'risini aytaman, har kun 3-ta 4-ta kompaniya rezyumemni HHS'dan ko'rib, predlojeniya beradilar. To'g'ri, juda ham chunki marketologlari juda ham och bozorni o'zi. Ve o'ylayman ki, hozir agarda yaxshi bitiruvchilar demek yaxshi foydalansa, возможностьdan bozora o'zini sotib bilib, chiqib biladi, kirib biladi. Xorazm o'zida ham shuning juda ham demak, mashhurdan emas, lekin güçlü kompaniyalar bor. Oborot shu darajada güçlüki, eksport bilan shug'ullanadi ular. Masalan, baliq eksporti kompaniyalari bor, juda ham ko'p. Agro nasi bilan shug'ullanadigan kompaniyalar bor. U kompaniyalarda agarda marketing o'rnini tushuntirib bersangiz, u kompaniyalar ham obязательно bizani bitiruvchi marketologlarni ish oladilar. Chunki hamma ham sotuvni o'shtirishi kerak, hamma ham o'zini prebulini ko'proq o'ylaydi. Demak, ularni prebulini birinchi o'chirda qo'yib, zo'r ishlab bilsalar, ular onlayn ishlaymi, offlayn ishlaydimi, farqi yo'q. Marketologlar Xorazm bozorida, agar faqat Xorazm bozorida, Xorazm bozorida ish topish juda ham oson. Ve datani o'zim qarab turmaydi. Obязательно datani o'zim bitirgandan keyin ham tashab qo'ydi bitiruvchilarni. Har bir bitiruvchi novoy ish bilan shug'ullanib turibdi. Proyekti bormi qo'lida, proyekti yo'qmi? Va uni proyekt topsa, bizlar o'zlarimiz ham shu bitiruvchi bilan birgalikda yordam beramiz. Obязательно yordam beramiz. Javoblaringiz uchun rahmat. Agar sizda marketing bo'yicha yoki kurs bo'yicha savollaringiz bo'lsa, izohlarda qoldirishingiz mumkin.